Boshqa laydada menga bir degan bir raqam esosim bor edi. Osmonga parvoz qilyapman. Orzum to'g'ri menga hadafim barobarda bo'lgan yo'qdi. To'g'ri kelgan narsa. Mani ismim Fariba, Oshimita xalos etaman. O'zbekiston Milliy boshqaruvchi Afg'oniston. Mening ismim Yurtaz Hashimov. O'zbekiston Milliy boshqaruvchi Afg'onistondan. Xotirki mardumimiz qabul qilmaydi bu narsani. Ki masalan qiz yo ayol nafar boshqalar desa. Maktabda qizlar meni sar ko'p qildilar. Muvaffaq emas edilar men bilan birga. Tashkam ishga men bilan birga muvaffaq emas, ko'p sharoit menda saxt bo'lgan edi. Motor bilan urdilar. Ba'dga keldiki mardum tosh bilan ursa. Sora bizlar bozam mayus bo'lmadik. Bizlar oysta-oysta pushti parda ishlarimizni idoma berdik. Loro hanno chiesto aiuto, erano in pericolo di vita e quindi era normale aiutarle. Bir xonim muvaffaqdi. Qahramon boshqaruvchi Italiyada ko'p hamkorliklar qildi. Buni aytib bir ona deyman bizlarga bergan. Hamshiramda meni yonimga bo'lgani o'zimga energiya beradi. Chunki ularga izimga kelsa, taban esos norohat bo'ladi. Men familiyamda gapiraman ular bilan birga. Avvalgi gaplari shuki, Fribo bizlar ulardan tashqariga chiqa olmaymiz. Ki maktabga nimaga bizlar borsak. Sonra men o'zimni berga esos qilaman. Men bergaman, men maktabga ketaman. Men boraman, ducharxa savorlik qilaman. Ularning rayidan men xabarman nima o'tadi. Bir orzu tayin qildim o'zimga. Musobaqa olimpik. Tilaymanki bir lamcha maqomda olsam, o'sat jahonga ko'rsatsamki, ayol xotinlar qila oladi va boyat ularga tavajjuh bo'lsa. Non tutte possono diventare campionesse, ma io credo che qualcuna possa farcela. Il ciclismo è uno sport dove conta tantissimo la forza di volontà, la voglia di fare fatica e la passione. Loro queste tre cose ce l'hanno. otajonim, onam vaqtda ko'rsa meni iftixor qilsalar, meni o'zimda katta iftixor. Afg'onistonga men Fariba edim. Vali az vaqtga Italiyaga kelaman, men o'zimga keldim, o'zim bilan zoir bo'lsam, Italiya xeyli menga tag'yirot ketdi.